Allohim bizga mana shu safarimizni o'zing yengil qilgin, oson qilgin, uzog'ini yaqin qilgin. Bu ham eng go'zal so'rash. Safarni oson bo'lishini so'rash. Safar juda mashaqqatli narsa. Alloh oson qilmasa, banda juda qiylanib qoladi. Ana uzoq bo'lsa, uzoqni yaqin qiladigan Allohning o'zi ana o'shani so'raydi. Allohumma antas sohibu fis safar wal khalifatu fil mal wal banina wal ahl. Allohim, sen safarda meni sohibimsan. Qayerda bo'lsam birgasan. Himoyamni qilib turasan. Meni hifzingda saqlab turasan. Uyda qolgan molim bormi, dunyom bormi, bola chaqam bormi, ahlim bormi, ularga meni o'rnimga sen xalifasan, o'zing saqlaysan bularni. Ko'ryapsizlarmi? Bu inson aqliga kiradigan narsa emas.